Ayolim solih edi. Ibodatda g'ayratli, nafil amallarni qoldirmas, itoatkor edi. Umra qilishlik uchun birga chiqdik. Umra amalini qilib, uyimizga qaytarkanmiz, g'iltiraga otilib ketib, mashinamiz aylanib ketdi. O'zimga kelib, ayolim topib borsam, ixtizor holatda yotar ekan. Oxirgi nafaslarini olarkan menga, "Ey falonchi, Alloh sizni avf qilsin. Oilamga mendan salom yetkazing. Endi jamlanishimiz jannatga qoldi" dedi. Va omonatni topshirdi. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainna, irji'i ila robbiki radiyatan mardiyya." Mo'min odam ixtizor holatda turar ekan, mo'min odam dunyodan oxiratga ko'chishlik oldida turar ekan, unga farishtalar, "Ey xotirjam, sokin jon, sen Alloh ato etgan ne'matlardan rozi bo'lgan va Alloh tomonidan sening amallaringdan rozi bo'lingan holda Parvardigoring huzuriga qayt.